Olam bora, assalamu alaikum. Qadrli oglanchilar, sog'misizlar, salomatmisizlar, kayfiyatlar yaxshimi? Tanganlar sog'mi? Xudolasa biz mana shu Ravlonxon opa hamda uning ikki voyaga yetmagan qizaloqlar uchun qilayotgan vatandamiz. Assalomu alaykum, Dostonbek aka. Assalomu alaykum. Sog'lom dasturingiz charchamasdan. Xudolasa Dostonbek akamiz mana shu oila uchun 1 tonna sement hamda 60 metr qoraqog'oz olib keldilar. Alloh rozi bo'lsin. Qadrli oglanchilar, duoda bo'lasiz. Mana shu bolajon dunyosi xayriya fondida. Sağlam beşik insanları, kadarlı abunatçıları buradaylar. Dostlarım geldim. Bu halde inşallah Allah razı olsun sizlerden. Bir tonu sevindikleriz gitti. Hem de para kağızlarımız. Hayırdan geliyoruz sizlerken? Siz hayırlı siz? Taşlardan. Taşlardan? Kukalluk ile. Ha, acayip ege. Allah razı olsun sizlerden. Sağ olun. Ben şu aile için o doğru şu bir vatan kuruş. Eyle oyun. Hemeniz yıkıldı yanımıza gel. Allah razı olsun. Abunatçılarınızı getirdiğin yapıları buradaki yanımıza. Ağabeyim. Tamam. Rahmet. Güzel aslan kadarlı abunatçılar. Bana şu bir tonu sevindik hem de Avvalom bora, assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Sog'misizlar, salomatmisizlar, kayfiyatlar yaxshimi? Charchamasdan barchalarga xayrli kun muborak bo'lsin. Xudo xolasa biz mana shu Ravlonxon opa hamda ikki voyaga yetmagan qizi uchun qurilayotgan uyda hozir ustalar bilan birgamiz. Yangilik mana shu joyga beton quyuvchi ustalar keldi. Avvalom aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mehri daryo qadrdonlar deymiz-da. Chunki ular qaynoq-qaynoqlarda. Ularda har bitta shirin so'zi o'zi yurakka yetib boradigan qaynoq so'zlar bo'ladi. İşte boshladik ustalarimiz mana kelishdi. Xudo xolasa nasib qilsa, nima deydi? Duvorlarimizni, ha, o'z duvorlarimizni, agrejdagi atrofdagi duvorlarimizni betonini quyishdi, boshlashdi. Kuzatib borasizlar, nima deydi? Mana Dilorbek ukamiz chiroyli videolarni qiladi, o'tib shu tillo boladan nimaga mehr sahovatga muruvvat. Ye, muruvvat aytkari, charchabmiz faqat. Muruvvat TV'ga o'tasizlar. Muruvvat TV'dan Tilla Bola'ya o'tasizlar. Tilla Bola'dan Imron Uzga ve ko'pchilik ekamiz haqiqatan bag'a az diyoruz. Media bor, Jannatga oshiq TV bor. Kim nima bor yana? Janob Ring. Ko'pchiligimiz qadrdonlar. Haqiqatan ko'pchilik bo'lgandiki, hali bolang ko'p bo'lsa deydi. İsmini esdan ham chiqib qora chiqarib qo'yasiz, o'shna bo'lib qolyapti. Bolalarimizni nimalari ham esimizdan chiqib qolyapti. Kanallar nomi. Xulosa kuzatib borasizlar. Video davomida shu chiroyli-chiroyli-chiroyliga nima deydi? Yana ham qiziqarli nimalar lavhalarda ko'rsatib boramiz. Qadrdan sog' bo'linglar. Endi necha charchamiz ofta urib qolyapti. Mana palatkani ko'rsating. Bunaqa joy yo'q. Qarang, qanaqa salqin. Shunaqa. Ancha salqin bo'ldi. Hozir palatkalar bu tomonlarga, palatkalar yopdi tepalariga. Ancha salqin bo'ldi. Oldi salafani tepasi teplitsada o'tirganda o'tirayotgandi. Qadrli obunachilar, kuzatinglar bo'lsa, aziz vatandoshlar. Ustalarimiz kelgan. Hormanglar, charchamayapsizlarmi? Tanjonglar sog'mi? Ishni boshlab yubordinglarmi? Ha, rahmat. Alhamdulillah boshladik. Ha, yaxshi. Qalay joylar, yaxshi? Holat yaxshi. Sharoitlar zo'r. Davolasa mana bu tomonlar ko'rsatib o'taman bo'layotgan ishlarda. Mana bu yerdan hozir apalavkalar o'rnatildi. Mana bu yerga bir g'ish qilib uriladigan qilib bu tomonlar joylar tayyorlandi. Mana apalavkani ichiga tushirdi, olingda ko'rasiz, yoqqa surkaling. Qadrdonlar, mana ustakalarimiz keldi. Alloh rozi bo'lsin hammasidan. Mana qora qosh, qora ko'z. Ha, uyalyapti nuqul. Bilmayman nima. Uylanganingiz yo'q-a? Yo'q, uylanganmisiz? Mana bo'ydoq akam. Kelin topamiz, xudo xolasa. Uyachang o'ziga o'xshagan. O'ziga, yo, o'ziga o'xshaydigan bo'lsa, eri xotin uyachang bo'lsa, o'ldi balki. Yuraveradi. Bozorga chiqib ham bitta narsa olisha olmaydi. Ha, siz voy san so'ram, san so'ra. Uyalib narxini ham kelisha olmaydi. Kelin olsak ham, qadrdonlar, kelin olsak ham shaddod kelin topinglar shu ukamizga.
çıkıp gidiyor. Nasıl şey yapıyorsun? Değil mi? Bunu üyeti yok ki. Doğru. Ne narsa var ki? Bor narsa, hakikat narsanı gapirish kerak. Bekitadigan narsamiz yok bizda. Biz aytayapmanmi, ancha qadrdonlar bilan, jigarlar bilan maslahat qilib ish qilamiz. Yor-yor, zamonamizda. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Telefon qilasizlar. Yor yorga ham chiqishdi. Kelish gapir turini ola. Yor yorga ham borishyapti-ku mana. Misol xotin izlab. Qatardan chansa mobiga joy ekan. O'zi nima, adresini aytmaymiz. Qatta? Azmobod. Adresini aytmaymiz. Obod yor ko'chasi. Ha, Obod ko'chasi. Telefon nomeri. Sizdan bunday qilmadingiz. Yo'q, aytmayman deb turib 99 deng, o'zi shunaqa. Sizlarga aytmayman, oxiri 1 deb qo'ying. Mana hozir endi xursandchilik bilan ish boshladik. Xursa ilohim oxirigacha xursandchilik bo'lsin. Chunkalarimizni ham haqlariga, ota-onasini haqlariga duo qilib qo'yasizlar. Sababki shunday farzandlarni dunyoga keltirib, shuncha biz oldimizga, sizlarni oldilaringa mana jo'natishdik. O'zlar kelishdi. To'g'risi biz chaqirmadiksan-a? Yordam qilamiz deb kelishdi. Duo qilib qo'yasizlar qadrdonlar. Aytinaqa uyalmang. Uyalmang. Qaranglar, ey. Indiski qarash qoldi. Video tugagancha yana pora bitonni qo'yib olganmizchi aka. Ha, yo, o'zi gapiradigan bo'lib qoladi. Ne o'tib ketdi. Assalomu alaykum qadrdonlar deydigan. Orada hozir ham bor bizi bolalar. Nariga hozir proyektda ish qilishyapti. Valijon deganimiz bor edi. Og'zidan gapni zo'rga sug'urib olardi. Ancha muncha gapirar. Sanatli ukamiz bor. Hozir loyihada albatta. Gapirtira olmas degan chimchaga. Hozir nde ketayotib ham yugurib o'z kelib, shunda kadrni oldiga assalomu alaykum, obunachilar yaxshimi sizlar, yuribsizlarmi deb boshlab qoladi. Uni gapirtirish hojati. Hozir endi zeriktiryapti gapirib. Nima qilasiz? Kechib ko'rasiz. O'sha chiroyli o'zlar ko'rasizlar. Kechib ketaman adash qilmoq. Ha, YouTube'da sizlarni ko'rsatyapmiz. O'zingiz bilan. Tezroq ko'raylik, kechib chiqamiz. Xudo xolasa. Tillo TV'dan chiqamizmi? Tillo bola TV, Nurovat TV, Imron o'z az diyor. Hozirgi video qaysidan chiqadi? Nurovat TV. Nurovatda chiqadi. Nurovatda. Nurovat TV'da shunday yozsanglar. Chiqamiz. Chiqamiz. Shu sizlarni ko'rib ko'p odamlar aytadi. Tash chiqaradi. Ko'rib ehson qiladiganlar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Qosh qoshlaringizni to'g'rilaysiz. Do'q bergan qosh bo'ladi aslida, chiroyli. Videoda kechqurun nima qilasiz, sekin nomerlari bor. Nimaga tashlasiz, shunday sirkasini tashlab olaman. Sirkasini tashlab qo'yib qo'ying. To'y bo'lsa yaxshi emasmi? To'y bo'lsin, to'g'risida, xursandchilik yetqizsin. Axir topib kelishib qor ekan. Ha? Ishtiyoshlar. Ha, ichimizda qor ham bor ekan. Bo'ldi, gazini bosamiz. Mayli, sog' bo'linglar. Kuzatishlar davom etasizlar. Mana Ilobek o'ziga qaratib o'zi keyin haydashib qolarlar. Ha, ishtiyoshlashdim, chiroyli kadrlar qilamiz. Ko'chamdan bir qiz borar, hayajon bor yuragida. Shu go'zalga sevgim aytdim, oydinda chinor tagida. Yorga chindan shayda. Fayda edim, qayda bo'lsa fayda edim.
gözlerden tamgen bağlı. Şundan beri uçraşarmız aydında açına tergide. Şundan beri uçraşarmız aydında açına tergide. Qadrli obunachilar, mana xudo xolasa, mana shu pamizga qurilayotgan uyni proyektlari ham sizga berilibdi. Hammasi chiroyli tarzda bo'lib, ertaga ham hammasi ajoyib tarzda chiroyli bo'lib davom etadi. Ustaklarimiz tashlayapti, ko'rib turibsizlar, bu yerda holatlarni. Bu tomonlar mana sementlari quyilib bo'lingan. Hammasi yaxshi holatda. Juda chiroyli, ajoyib tarzda mana. Assalomu alaykum. Bolajon dunyosi xayriya jamoat fondi a'zolari, aziz obunachilar. Mana bizni ikkinchi uy loyihamiz ham boshlandi, Allohga shukr. Mana boshlab oldik. Endi biz ustalarga yana tayyorlaymiz. Albatta mana tushlikda osh nima qilingan bo'lsa, kechqurunga suyuq qatmana sho'rva qilinyapti. Shunga biz hozir sho'rvani boshlaymiz. O'chirib turaymiz. Bo'ladi. Tashakkurlar. Davolasa, qadrli azizlarimizga ovqatlarimizni qilib qaynatib ishlaganlarimiz mazza qilib ichadi. Alloh razı bo'lsin. Yana sizdan ham sog' bo'ling. Sog' bo'yinglar, charchamanglar sizlar. Menki ovqat qilaman, charchamasizlar, aqqa yugurasizlar, baqqa yugurasizlar. Ishlaring ko'p sizlar, sizlarga kuch-quvvat bersin Xudoim. Rahmat. Sog' bo'yinglar. Qadrli obunachilar, inshaalloh qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ustaklarimizga ovqat tayyorlayapti.